Assalomu alaykum. Hayotimizning yana bitta haftasini yashab o'tdik va hafta davomida hayot kitobining navbatdagi xulosalarini qilishga sabab bo'ladigan voqealar kuzatildi menimcha. Katta maqsad yo'lidagi navbatdagi qadam qo'yildi bu haftada ham. Hafta kitobining mundarijasi bilan tanishing. 9-may tongida eshik qoqqan mehmon va yoshi 100 ga yetayotgan boshi esa osmonga yetgan mezbonlar. Xalq ikki qaytadan to'lov to'lamasligi uchun amalga oshishi lozim bo'lgan yangi tizim. Dehqonimiz anchadan buyon kutayotgan g'alla islohoti. Farg'onaning 7 tumanini bir kunda kezib chiqqan yetakchi. 4 million kishiga yaqin aholisi bo'lgan viloyat hayotida qanday va qancha yangilik va yaxshilik bo'ladi? Dunyo chanqoq. Suv tanqisligi bobidagi beg'amlik qay oqibatga yetaklaydi? Kelajakda bizni nima kutmoqda? Fojia bo'lmasligi uchun nima qilmoq lozim? Hafta xulosasi uchun mulohaza. Biz mustaqil mamlakatmiz. Biz endi boshqacha xalqmiz. Hafta davomida gazeta jurnallarida va ijtimoiy tarmoqda u yoki bu voqeani aks ettirgan yuzlab fotosuratlar joylashtirildi. Haftaning eng samimiy va eng so'zamol fotosurati esa 98 yoshli Abbos ota Appanov ko'zlarini chirt yumganicha mamlakat yetakchisini bag'riga bosib olgani aks etgan mana shu surat bo'ldi menimcha. Fotosuratning ovozi bo'lmaydi, lekin bu suratdan chiqayotgan gaplarni aytib tugatishning iloji yo'q menimcha. Abbos otaning hayajondan qattiq yumilgan ko'zidan va ochiq yuzidan sukunatni emas, tinchlik va shukronalik dostonini o'qish mumkin. Bunday dostonni kuylash ishtiyoqida jang qilgan va jang maydonidan qaytmagan yuzlab bobolarimizning xotirasi oldida. Bugun tinchlik va shukronalik dostonini kuylab yashayotgan Abbos ota kabi bobolarimizning matonati oldida doim ta'zimdamiz. Tugayotgan haftada 9-may tongida xotira va qadrlash kuni munosabati bilan G'alaba bog'idagi matonat madhiyasi yodgorlik majmuasiga gul qo'ygach, Shavkat Mirziyoyev 2. jahon urushi qatnashchilari 98 yoshli Abbos ota Appanov, 96 yoshli Fyodor ota Fedin, 98 yoshli Akmal ota Akromov xonadonida bo'ldi. Hol so'radi, suhbatlashdi. Ulug' ayyom bilan qutladi. Endi tugayotgan ish haftasining boshqa muhim nuqtalari. Hayotimizni nonsiz tasavvur qilolmaymiz. Non nechog'lik ulug' ne'matligini katta avlod juda biladi. Ayniqsa urush ko'rgan, qahatchilik nimaligini bilgan keksalar juda tushunadi. Mabodo men bozorda u bu narsa qimmatlashganidan nolib qolsam, 90 ga yaqinlashayotgan onam qimmat bo'lsa ham pulga topilyapti-ku. Qo'lingda puling bo'lsa-yu, hech narsani topolmasang, nima qilasan? Bizga o'xshab qahatchilikni ko'rmagansan-da, nolimagin deb tanbeh berib qo'yadilar. Shunaqa paytda esimni yig'ib olaman-da, o'tgan kunimga shukr qilaman. Ota-onalarimizni ezgan qahatchilik qaytib kelmasin deb niyat qilaman. Tugayotgan haftada xalqimizning to'qchiligini ta'minlash yo'lida g'allachilikdagi islohotlarimizning eng muhim bosqichiga qadam qo'yildi. Gap shundaki, bugungi kunda xalqaro bozorda 1 tonna bug'doy 400 dollardan sotilmoqda va bu yil boshiga nisbatan 30% ga oshdi degani, ya'ni yil boshida 1 tonna bug'doy 300 dollardan sotilgan. Dunyodagi bu qimmatchilik albatta bizga ham ta'sir qiladi, doim shunday bo'lgan. Ana shu dunyoviy qimmatchilikning O'zbekistonga bo'ladigan salbiy ta'sirini oldini olishning yagona to'g'ri yo'li g'alla yetishtiruvchi dehqonning manfaatdorligini ta'minlash. Hosildorlikni oshirish orqali bozorda mahsulotni ko'paytirish. Lekin hozir dehqon bundan manfaatdor emas. Sababi 1 tonna bug'doyni yetishtirish xarajati 2.5-208 million so'm. Bozordagi bahosi esa 3 million so'm bo'lib turgan vaqtda g'alla davlatga 1.5 million so'mdan topshirib kelingan. Davlat don korxonalaridagi eskicha tizim don yetishtiruvchiga ham, qayta ishlovchiga ham manfaatli emas. Shuning uchun ham davlat boshlig'i bu masalada yangi tizimga asos soldi.
Agar bozor tomonlarga o'tsak, baribir sekin-sekin narx tushadi. Don ishlab chiqarish manfaat bo'ladi. Don ko'payadi, non ko'payadi, non arzon bo'ladi, sifati o'zgaradi. Agar biz bu tizimga o'tmasak, korrupsiya orqamizdan yuraveradi. O'zbekiston qishloq xo'jaligida erkin bozor islohotini dastlab paxtachilikda sinab ko'rdi. Davlat tomonidan narx belgilash bekor bo'ldi. Manfaatdorlik esa fermer klaster uchun ham, davlat va xalq uchun ham ikki karra ortdi. Va nihoyat navbat g'allaga. Qanchalik qiyin bo'lmasin, birinchi yildan boshlab g'allani davlat tomonidan sotib olish va sotishda bozor narxlariga o'tamiz. Ana shuni hamma bilish kerak. Bozor, birja qanday narx ko'tarsa shunday bo'ladi. Shuningdek fermer va klasterlar o'zlari yetishtirgan g'allasini birja savdolariga olib chiqishlari uchun ham barcha imkoniyatlar yaratamiz. Monopoliyadan ketamiz endi. Jarayon hammaga ortiqcha yo'qotishlarsiz kechishi uchun davlat barcha choralarni ko'radi. Bunda eng avvalo davlat resurslari uchun sotib oladigan 1 tonna bug'doy narxi o'tgan yili 1 million 550 ming so'mdan bo'lgan bo'lsa, joriy yil hosili uchun 3 million so'mgacha, ya'ni 2 barobarga oshiriladi. Qishloq xo'jaligi jamg'armasi xarid qilgan 1 million 783 ming tonna bug'doyni ehtiyojga qarab oyma-oy birjaga chiqaradi. Bunda iyul-avgust oylarida birjada shakllangan o'rtacha narxlardan kelib chiqib, fermerlarga o'rtadagi ijobiy farq ham to'lab beriladi. Misol uchun avgust oyida 1 tonna g'allaning birja narxi 3,5 million so'm bo'lsa, fermerga yana 500 ming so'm to'lab beriladi. Shu mahsulotlar uchun joriy yilda davlatdan 6 trillion so'mdan ziyod mablag' ajratiladi. Fermerlar ixtiyorida qoladigan bug'doydan 500 ming tonnasi don korxonalarida vaqtincha saqlash uchun qabul qilinadi va 1 iyuldan boshlab ilk marta fermer va klasterlarning o'zlari birja savdolarida bozor narxida chiqaradi. Bunda bug'doyning vaqtincha saqlash xarajatlarini davlat qoplab beradi va bunga 100 milliard so'm ajratiladi. Kelgusida davlat zaxirasiga xarid qilinadigan g'alla ham faqat birjadan sotib olinadi. Fermerni birjaga olib chiqish nima uchun kerak? Prezident birma-bir tushuntirdi. Fermer birjaga chiqib o'zini g'allasini mustaqil sotsa, uning daromadi oshadi, o'z mehnati natijasiga rozi bo'ladi va kelajakda g'alla yetishtirish ko'payadi. Manfaat bo'lsa, daromad bo'lsa, albatta ko'payadi. Fermerlar 2022 yil bug'doy hosili uchun birja to'lovlaridan ozod qilinadi. Davlat rahbari bug'doy yetishtiruvchi fermer va klasterlarni birjadan ro'yxatdan o'tkazish va brokerlarni biriktirib, o'qitishni tashkil qilish bo'yicha mutasaddilarga topshiriq berdi. Yig'ilishda so'zga chiqqan Samarqand viloyat hokimining aytishicha, g'allada bozor tamoyillariga o'tish hokimlarning ham ishini osonlashtiradi. Bu fermerlarning uzoq kutgan yangiligi bo'ldi. Joriy yil jami g'alla hosili uchun 7.6 trillion so'm ajratilmoqda. Yangi tizimni to'laqonli, adolatli va ochiq-oshkora ishlashi, har bir so'm fermer va klasterga o'z vaqtida to'liq yetib borishi, narx navo o'sishi va taqchillikning oldini olish bo'yicha kumbay nazorat tizimi joriy qilinadi. Bosh prokuror boshchiligida respublika shtabi tuziladi. Hududiy shtablarga viloyat hokimlari va prokurorlari rahbarlik qiladi. Bug'doyning haqiqiy egasi bu fermer va klaster. Shuning uchun bundan buyon tumanda reja bajarilmayapti. Chorvo, paranda yoki baliqchilikka oziqa yem kerak degan vajlar bilan fermerlar g'allasini olib qo'yish qat'iy taqiqlanadi. Bundan tashqari birja orqali sotilgan bug'doyga hududlararo cheklov qo'yilmaydi. Marhamat, qaysi hududdagi korxona birjada yutib olsa, hech qanday to'siqsiz g'allani olib ketishi mumkin. Bundan buyon O'zdon mahsulot korxonalari ham, xususiy korxonalar ham un ishlab chiqarishga bug'doyni birja orqali bozor narxida sotib oladi. Bunda ularga g'alla sotib olishga aylanma mablag' uchun 800 milliard so'm miqdorida kredit resurslar ajratiladi. Bundan tashqari viloyat hokimlari chekka va olis qishloqlarga un va un mahsulotlarini yetkazib berish bo'yicha transport xarajatlarini qoplab berish tizimi yo'lga qo'yiladi. Bundan buyon viloyat hokimlari o'zining iste'moli uchun zarur bo'lgan un va un mahsulotlarini respublikaning boshqa hududlaridan va chetdan olib kelib, bozorda mahsulot
taqchilligiga yo'l qo'ymaslik va narxlar barqarorligini ta'minlashga shaxsan mas'ul va javobgar bo'ladi. Don korxonalarini xususiylashtirish ishlari ham jadallashtiriladi. Mutasaddilarga 1-avgustga qadar 20 ta don korxonasidagi davlat ulushini savdoga chiqarish topshirig'i berildi. O'zbekning mashhur maqolini boshqacha qilib aytganda, don qadrini dehqon biladi. Hozir aytadigan balandparvoz gapimdan uyalmayman. G'allachilikdagi yangi tizimni mamlakat dehqoni qizg'in kutib oldi. Menimcha bu yig'ilishda bu dehqonlarimizni ko'p yillardan beri kutgan orzusi amalga oshdi deb hisoblayman. Biz g'allani yetishtirib zarar bilan chiqqan vaqtlarimiz ham bo'lgan. Muhtaram prezidentimizning bu gaplaridan keyin biz g'allamizni o'zimiz erkin birja narxida sotganimizdan keyin, bozor narxida sotganimizdan keyin daromadimizga erishamiz. Bu kelajakda fermerlarimizni hosildorlikni oshirishga, yerga bo'lgan munosabati o'zgarishiga sabab bo'ladi deb o'ylayman. Endi biz 50-60 sentr g'allani o'rniga 80 sentr g'alla yetishtirishga harakat qilamiz. Bu yilgi yildan xudo xolasa mana fermerlarning kasasi endi oqaradi. Mana bu zaxira donlarimizni ham birja narxida sotadigan bo'lsak, manfaatdorligimiz oshadi. Oshiqcha sotgan g'allamizning mablag'lariga bu qo'shimcha o'g'itlarni solamiz. Qo'shimcha daromadimizni bundan ham oshirishga harakat qilamizda. Misol mablag'imiz oshib qolgandan keyin ilmiy yondashishga imkon bo'ladi. Misol g'allani bu hosildorligi yuqori toza g'allalardan olib ekish imkoniyatimiz bo'ladi. Mineral o'g'itlarga ko'proq sarflash imkoniyatlari bo'ladi. Menimcha bu bitta men uchun emas, butun respublikamiz fermerlari uchun bu juda katta motivatsiya bo'ldi. Albatta, mana shu qarordan keyin har bitta fermer o'ziga bir kuch-quvvat, g'ayrat olgan, shijoat olgan, motivatsiya olishdan tashqari o'ziga baribir reja qilib olgan. Mana shu reja kelgusi yilga yanada yaxshiroq ishlashimizga, yaxshiroq hosil olishimizga, yaxshiroq daromad olishimizga turtki bo'ladi. Menimcha bu misli ko'rilmagan tarixiy selektor bo'ldi. Bugungi kunda fermerlar osmonga chiqqanday bo'lib turibdi-da. G'allachilikda bozor mexanizmiga o'tishi bu tarixiy voqea desak, buni hech qanday noto'g'ri bo'lmaydi. Mana o'tgan yil 2021 yilda 1550 so'mdan g'allani davlat xaridiga sotganmiz. Bugungi kunda 3000 so'm. O'rtada qarang, bir barobar baland narxda sotilyapti. Uni ustiga yana birjada qatnashish xarajatlari davlat tomonidan qoplanadi. Fermer manfaati ko'rib boshlagandan keyin baribir fermer hosildorlikni oshiradi. Hosildorlikni oshishi mahsulot ko'p yetishtirishga olib keladi. Natijada baribir bizda narximiz, g'allamizning narxi muqobillashadi. Nonning narxi arzonlashadi. Bu selektorda fermerlarimiz 30 yildan ortiqroq kutganda. Kutilgan yangiliklar tugayotgan haftada Farg'ona viloyatida ham kuzatildi. Mamlakat yetakchisi 2 kun davomida ana shu viloyatda ishladi. Uzum ko'chati taxminan 1,5 qarishdan so'ng tarvuz. Ha, oltarixliklar dehqonchilikni boplashadi-da. Ularga yer bersangiz bo'ldi. O'zini ham boy qiladi, atrofdagilarni ham boy qiladi. Xonadonlarga kirar ekansiz, kattadan katta ishkomli bog'larga ko'zingiz tushadi. Ularning mana shu ixtisoslashuvidan, salohiyatidan kelib chiqqan holda bugun imkoniyatlar kengaytirilmoqda. Xususan hozir mana biz turgan ushbu bog', ushbu maydon Qo'rg'oncha mahallasida joylashgan va u 1000 gektardan iborat. Bu yerda aholiga 25 sotdan yer bo'lib berilmoqda. Mana ko'rib turganingizdek, uzum bilan bir qatorda poliz ekinlari va mevali daraxtlar o'tkazilgan. Shu orqali 3000 dan ziyod aholini ish bilan ta'minlash mo'ljallangan. Bu yerning imkoniyatlaridan, relyefidan kelib chiqqan holda an'anaviy emas, albatta, tomchilatib sug'orish usulidan foydalanilyapti. Aslida bir paytlar mana bunday qing'ir qishiq adirlarda uzum plantatsiyasi bo'ladi desa hech kim ishonmagan bo'lsa kerak. Lekin bog'dorchilik va omilkorlikda ustasi farang oltarixliklar bu borada qalovini topib, qorni ham yondirdilar. Davlat esa ularning bu harakati va salohiyatini ko'rib qarab turmadi. Prezident ham Farg'onaga tashrifini aynan shu yerdan boshladi. Bu yerda mana dehqonlarimiz turishibdi. Boshida kelganimizda muhtaram prezident hech kim ishonmagan. Bu yerda suv chiqib, uzum ko'karishiga hech kim ishonmagan. Lekin birinchi etapda 85 gektar shunday sug'ordik. Mana shu 20 kunlik ko'chatlar. Hammasi ko'karib ketdi. Uzi hozir hamma bizga ham bering deb kelib, o'zi mehnat qilib, mana tarvuzlarni ekib qo'ydik. Bu yerda zamonaviy uskunalar o'rnatilib, 180 metr chuqurlikdan suv chiqarildi. Quduq hamda hovuzlar qazildi va tomchilatib sug'orish yo'lga qo'yildi. O'zlashtirilgan maydonlarning 560 gektarida toksor barpo etilib, 300 gektarlik intensiv bog'da olma, gilos, o'rik ko'chatlari o'tkazildi. Oltariq o'zi rivojlangan rayon. Bu yerga o'zini qiynatgan odam kerak. Ular o'zlari senga nima qilishni aytib beradi. 4 ta sektoring bor, maullaring bor,
klaster bor, qancha qancha imkoniyat bor. Biz ishlaganimizda salarkasi bo'lsa, texnikasi yo'q, texnikasi bo'lsa, dvigatel ishlamaydi. Dvigatel ishlasa, bitta klass kombaynda shinasi yorilsa, 2 soat aytishiga ketardi. 2 kun Toshkentdan shina olib kelishga ketardi. Va hozir undaqa emas, hamma narsa sherda. Oltariqlik Rahmatilla aka shu yerdan bir o'g'il va bir qiziga 25 sotiqdan yer olganini aytadi. Bank imtiyozli shartlar asosida kredit berdi. Nasib uni uzumlar oralab ekkan meva va poliz ekinlari hisobiga ko'pga cho'zmasdan yopib yuboramiz deydi. Ha, o'g'lim chetga chiqib ishlar edi. Qizim mavsumiy ishlarda yurar edi. Allohga beadatlar shukr bo'lsinki, endi oilamiz davrasida yuradi. Mana shu yerda o'zida kerakli daromadni oladi. Chetga chiqib sarson bo'lib yurmaydi. Qolaversa yer bor joyda yerni qaragan odam hech qachon xor bo'lmaydi. Machalka tok ustiga tog' uzum chiqquncha chiqib soya berib turar ekan. Soya bergandan keyin pastdagi uzum ola ko'ylankada yaxshi rivojlanadi. Shuni hisobiga ham daromad, ham biromad deganlaricha bor. Xudo xolasa niyatlarimiz yaxshi. Oltariqlarni agar boshqa davlatlarda, qo'shni davlatlarni so'rasak, oltari uzumi deydi. Lekin shu uzum manfaat olib kelish kerak. Shu uzum odamlarga daromad olib kelish kerak. Mana shu araloqdagi ham tomchilab sug'orishni o'rtasiga qo'yib, shlangalarni berga daromad topakon, bir yilda 2 marta daromad bo'lakon mahsulotni ekish kerak. Lekin bu egasini topish kerak. Kim buni ekishdan oldin sotib kim oladi? Ana shu boshqa hech bola kerak emas o'zi bizning hayotimizda. Agar shularni nasihat qilsak, odamlar bizdan rozi bo'ladi. Kooperatsiyachilarning ma'lumot berishicha, bu yer istiqbolda zamonaviy agrosanoat majmui bo'lishi, 1,5 ming tonna sig'imli muzlatkichli ombor, maishiy xizmat shoxobchalari barpo etilishi, 6 ta mini traktor va 10 ta yuk mashinasi sotib olinishi reja qilingan. Kelajakda bu yerdan manfaat bo'lsa, bu yerda uy ham quriladi, maktab ham quriladi. Balitsa ham quriladi, hayot bo'ladi. 2019-yil tajribangizda men bergan topshiriqingizdan yetsa 75 gektar maydonda uzum qo'yaman. Hozir 75 gektar. 13-chi yil o'zi nishona ko'rsatadi. 10 tonnadan gektarda uzum bor. Ko'rsangiz, katta bog' deydi-da. Katta bog'. Endi xudo nasib qilsa, shuni bir birinchi mevasini shu ruxsat bersangiz, bir yo'natsam bir ko'rsangiz, siz yaratgan shu siz sababchi bo'lgan bog'. Xullas bu yerga kelgan paytda go'yoki poyoni yo'q ushbu plantatsiyaning keng maydonini ko'rib hayratga tushgan bo'lsak, uning tafsilotini o'rganib, ma'lumotlarga ega bo'lgach, bu bog'lar bir bog'lar bo'ladi hali degan misralar tilimizda tinimsiz aylanishni boshladi. Ko'pchilikka ma'lum Muhammad Ali Yunusov o'zbek milliy yog'och o'ymakorligida ko'p va xo'p ish olib borayotgan katta hunarmandlardan. Prezident Shavkat Mirziyoyev usta rahbarlik qilayotgan Furqat tumanidagi usta Yusufjon naqqosh oilaviy korxonasida ham bo'ldi. Mana xudo nasib qildi, ularga ham keldigan uyga rahmat. O'zbekiston xalq ustasi unvoniga sazovor bo'lgan qo'ligul hunarmand Muhammad Ali Yunusov 2019 yili xalqaro hunarmandchilik festivalining ham g'olibiga aylangan edi. Prezident korxonaga tashrif jarayonida har bir ijod namunasi bilan tanishib bordi. Ayniqsa bu yerda yasalib, milliy an'analar asosida bezak berilgan shiyponcha davlat rahbarining e'tiborini tortdi. Bunda hasib ko'rmaganman. Boshqacharoq edi. Boshqacharoq, mana bitta qildik. Juda bozorbop 2,5 ming dollar taxminan shu narxda turadi. 25 million. Bularni 70 million olib kirsak. 70 million. 70 million. Zakazlar ham bor. Ota-bobolardan meros, bunday hunarmandlik turlarini xalq orasida yanada ommalashtirish kerak. Bu haqda davlat rahbari shu yerda faoliyat olib borayotgan ustalar bilan muloqotda aytib o'tdi. Bu xalqimizdan, ota-bobomizdan bizga meros qolgan. Bu merosni asrab avaylar uchun ko'p-ko'p muammolarimiz bor edi. Hozir mana sizlar ham bu sanoat usuliga o'tib ketyapsizlar. Mana hozir ko'rdim, shuncha o'sgan. Bu ham rivojlanishning bir dalolati bo'ladi. Bu yerda ustaning izidan borib, bir hunarning boshini tutaman deganlardan hunar sirlari darig tutilmaydi. Hatto korxonaga keng sharoit yaratish maqsadida yangi bino ham qurilmoqda. Nima sharoit yaratsammanki, bular mana shu sherga o'qishga kelib bir manfaat topish uchun nima takliflar bor? Xudoga shukr, biz mana Hojiatjon boshchiligida o'zimiz maktab tashkil qilib, mana 4 ta o'quvchidan boshladik. Yaqinda boshladik. Yaqinda. Oldin yo'q. Yo'q edi, oldin yo'q. Sharoit yo'q. Sharoit yo'q, mana borida sharoit yo'q edi bularda. Mana bular bilan qani endi boshqa joylarga ham yo'ysak yanada yaxshi bo'ladi. Respublikamizga yo'ysak ayniqsa butun dunyoga bizni milliy hunarmandchiligimizni tanishtirishdi. Assalomu alaykum. Otingiz nima? Men ismim Muhammad Ali Hamidulloh, Furqat tumanidanman. Hozirda 2 oydan beri shu Qo'qonbay qishlog'ida
tahsil olib kelmoqdaman. Qanday o'zingizga ma'qulmi? Qo'lin kelyaptimi yo qanday o'zi? Yaxshi, hammasi ma'qul. O'rganib kelmoqdamiz. Men mana shu hamma yerda aytaman-ku, agar har bir yoshimiz O'zbekistonda bittagina hunar o'rganib olsa, hech qachon xor bo'lmaydi. Mana chet elga borishda tilni bilib borsangiz, hunar bilan borsangiz, boshqa daromad, boshqa munosabat, boshqa natija bo'ladi. Qayerga borishingizdan, Toshkentga borsangiz ham mana shu hunarni, soqolni, hunarni o'rganib borsangiz, sizga izzat, hurmat boshqacha bo'ladi. Shuning uchun bir daqiqa bo'lsa ham vaqtlaring bekorga ketmas kerak-da. Davlat rahbari Toshkent, Samarqand, Xiva va Buxoroda ham shu kabi yog'och o'ymakorligi markazlari tashkil etish va ushbu oilaviy korxona yonida maxsus maktab ochish kerakligini aytib o'tdi. Maktab qilay. Kichkina maktab. 50 kishi. Lekin shu 1-chi sinfdan 10-chi sinfgacha faqat shu hunarni o'rgatadi. Lekin matematikani ham o'taylik, fizikani ham o'taylik, geometriyani ham o'taylik, tarixni ham o'rgataylik. Qanday qilib bir haqiqiy klaster bo'lish kerak-da. Shogirdlarni, farzandlarni shuni tarbiya qilyapsiz. Men uchun eng katta qudrat, men uchun katta sovg'a. Rahmat. Salomat bo'ling, rahmat. Rahmat. Yaxshi kunlarda ko'rishamiz. Rahmat. Bu oyda xalqi azal-azaldan 10 qo'li 10 hunar bo'lgan xalq. Qaysi mahalla yoki bo'lmasam qishloqqa bormang, hunarmandchilikning ma'lum bir yo'nalishi rivojlanganligiga ko'zingiz tushadi. Bu yerdagilar ayniqsa yog'och o'ymakorligi, duradgorlik yoki bo'lmasam temirchilikni javoblashadi. Davlat rahbari hududlarni rivojlantirishda o'sha yerlik aholining xususiyatlaridan kelib chiqqan holda, ixtisoslashigidan kelib chiqqan holda ish tutish kerakligini bir necha bor ta'kidlagan. Shu ma'noda bu oyda uchun hunarmandchilik ayni muddao. Shularni inobatga olgan holda bu oydaning Cho'mbog'ish mahallasida hunarmandchilik mahsulotlari va duradgorlik buyumlarini ishlab chiqarish va sotish savdo kompleksi qurib berildi. Bu esa yashashi ham, ishi ham xonadonida bo'lgan. Dastgohning changiyu shovqinini uydan biroz bo'lsa-da nariroq olib chiqish ilinjida joy qidirib, kovush yirtilayotgan hunarmandlar uchun ayni muddao bo'ldi. Uyimizda oddiy molxonamizda ish qilardik. Tor joy, lakt hidi, kraskalarda hidi, chang, sal shovqin. Bitta mana hamma sharoit bor. Toza, ventilyatsiyalarimiz bor, chang tortadigan hamma sharoit yaratildi. Sizga rahmat. 5 ta odam ishlayapsiz. Hozircha 4 ta ishchim bor. Yana xudo xolasi yil oxirigacha 15 ta odam qo'shaman deb turibman. Ushbu mebelsozlik majmuasidagi bir qavatli binolarda ishlab chiqarish ustaxonalari, ikki qavatli binolarda esa savdo, ko'rgazma va maishiy xizmat ko'rsatish xonalari joylashgan. Savdo kompleksi aynan oilaviy tadbirkorlik ichkarida noqulay sharoitlar bo'lganligi sababli va texnik bezapasizlikka javob bermagan uchun bu yerda 3.5 gektarga birinchi kompleks qurildi. Sanoat zonasi bu o'zi bugungi kunda 36 ta oilaviy tadbirkorni bu yerga ko'chishiga olib keldi. Prezident bu yerdagi hunarmandlar bilan suhbatda ana endi ular barqaror ishlashi uchun xomashyo va bozor kerakligi, davlat shu jihatdan yordam berishi lozimligini aytdi. Bular endi 24 soat ishlashga tayyor. Lekin buni sotib olish tizimli, davomli, yengil va bularga manfaat keltiradigan qaror qilib berishimiz kerak. Mana shu uchun keldim men. Bu yerdagi savdo bo'limlarida bir-biridan ajoyib duradgorlik buyumlari va mebel mahsulotlarini ko'rish mumkin. Mundoq sinchkovlik bilan qarab, boshqa katta-katta korxonalar mebellari bilan solishtirganda qulaylik, hashamat va sifat bobida bular to'yga boradi deysiz. Biroq narxlari esa ancha hamyon bo'l. 8 million so'm. Qanday bo'ladi aytamiz? Endi yetdi. Kompleks aksiyasi. Toshkentda 30 million so'm. Ana endi eksportga kelsak. Majmuada ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni ichki bozordan tashqari Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'izistonga eksport qilish mo'ljallangan. Bu o'zlaringni hozirgi chiqargan mahsulotlaringni ko'rib yetdang. Shuncha bekorga salgina umrimiz o'tgan ekan deb nima aytsangiz, bozor o'zgaradi. Hozir talab ham o'zgaryapti-da. Xuddi sizlar internet qanday ko'rsalaring, sotib oluvchi ham buni ko'ryapti-da. Oldin Toshkentga turib ishimizni olib borsak, ancha o'ylanadi. Hozir olib borsak bemalol, lekin xudo xolasa ancha raqobatga nolyapti. Yaxshi. Sog' bo'linglar. Rahmat. Kutilgan yangilik va yaxshiliklarning davomini davlat boshlig'ining yana 3 ta tuman va Marg'ilon shahridagi muloqotlarida ham kuzatish mumkin bo'ldi. Uzoq vaqt ish topolmasdan zada bo'lgan, ammo keyingi 5 yil islohoti sababli ishini topib, kutilgan halovatga yetishgan insonlar bilan ham samimiy muloqot bo'ldi. Prezident qayerga bormasin, mahallalar hayotiga e'tibor qaratadi. Uchko'prik tumaniga kelgan Shavkat Mirziyoyev yengil sanoat va logistika markazi hovlisida iymanibgina turgan Boboshbek mahallasi raisini savolga tutdi.
Endi umuman mahalla raisi misiz? Mahalla raisi. Mahallada qancha odamlar? Assalomu alaykum. Bizning Bobosh-ko'y hududimizda 1018 ta xonadon bor. Shundan 600 650 ta xonadonda har bitta xonadonda kibrit mahsulotini ishlab chiqib, 2 donadan 40 ta 50 tagacha odam ishlatishardi. Bozor qayer bularda, bozor? Bozor Qo'qonga borishardi-da. Qo'qonga borib ko'chada. Sizga aytganimizdan siz bu narsani tashkillashtirib berdingiz. Hozir odamlarning kayfiyati ham, xursandchiligi ham endi hech tasavvur qilib aytib bo'lmaydi. Endi yengil sanoat va logistika markazi haqida. Aslida bu g'oya 1 yil oldin prezidentning Farg'ona viloyatiga tashrifi chog'ida Rishton tumanida mahalliy tadbirkorlar bilan muloqoti davomida tug'ilgandi. Bizning niyatimiz mana shu yana kengroq yo'l qo'yib, mana shu tikuv qilyapmiz, shuni to'quvlarini tashkil qilishni xohlaymiz. Imkon bor. Imkon bor. Yer kerak bo'l. Faqat yer kerak xolos. Qilib berasan. Xo'p. Oradan 1 yil o'tib, tadbirkor ayol muammolari hal bo'ldi. Va'daga vafo qilgan prezident ushbu onaxon bilan uchrashdi. Hamma narsani sababchisi. Bizga bir og'izim taklifimiz yerda qoldimi, shunday sharoit qilib ekan. Minnatdorlik bildiramiz sizga. Loyihaning o'ziga xosligi shundaki, bu ham ishlab chiqarish, ham savdo, ham logistika bir joyda jamlangan kompleks bo'lmoqda. Eng asosiy sizlarni bozorlaring yonlaringda bo'ladi. Endi Qo'qonda bozorga borib yerda o'tirish yo'q bo'ladi. Yerda o'tiribmiz deb gapirdi. Ha, menga aytib berdingiz, yerda o'tiribmiz deb. Mana ko'rdingiz, vaqt hakam. Vaqt o'tdi, mana shuncha narsa bo'ldi. Prezident qarori bilan yengil sanoat va logistika markazi uchun 15 gektar yer ajratilib, qurilish ishlari hali davom etmoqda. Bu yerda 316 ta ishlab chiqarish sexi, 336 ta savdo do'koni, 560 ta savdo rastasi bo'ladi. Shuningdek, 2 ta logistika markazi tashkil etilmoqda. Men sizga bitta narsani aytay, nimaga yana o'zim keldim? Men va'da berganimda xojonamam menga ishonmadilar. Rost shunday, bu yerda olish kerak edi, sharoit yaratish kerak edi, quruvchi topish kerak edi, markaz turish kerak edi. Mana qissa bo'lar ekan-ku degan ibora paydo bo'ldi. Mana qildik. Endi meni ko'nglim tinch. Bu namuna butun respublika bo'yicha bo'ladi. Tashrif davomida har bir manzilda prezident tomonidan asosan ish o'rni qancha bo'ladi, mahallaning qancha yoshiga ish topiladi, ayollar bandligi uchun qanday loyihalar bor degan savollar berildi. Ish o'rni degan birikmani biz oddiygina gapirib ketaveramiz. Aslida buning tagida ko'p muammo, asosida esa ko'p dard bor. Menga viloyat hokimi aytayaptiki, yil yakuni bo'yicha uch ko'prikda ishsizlik bo'lmaydi deyapti. Bu mani armonlarim, bu mani dardlarim. Agar shu ishsizlikni iloji boricha tezroq yo'q qilib, sizlarda daromadlaring kechagiga nisbatan salgina oshib har yil borsa bo'ldim. Detsat bo'lsa, maktab bo'lsa, daromad bo'lsa, tibbiyot bo'lsa, tinchlik bo'lsa, mahalla raisidan boshlab to viloyat hokimigacha faqat xalqni dardi bilan yashagin deyapman. Xonadonga kir, yurgin, g'odaymagin, g'odaydingmi olib tashlayman deyapman. Men g'odayganlarni ham ko'raman. Pastda yursak, oddiy odamni kambag'alchilikni qisqartirib, odamlarni og'irini yengil qilsak, Xudo taolo bizga madadkor bo'ladi. Shu yerning o'zida Shavkat Mirziyoyev Farg'ona viloyati tumanlari mahalla fuqarolari yig'inlariga tayyorlangan hokim yordamchilari bilan ham muloqotda bo'ldi. Ish uslubimiz odam, inson. Mana shu inson qadri odamni rozi qilish. Bizga yarashmaydi ishlamagan odam. Dangasa odam yarashmaydi. 3-4 ta Xudo bergan farzandni uni Timur qilish kerak, Ulug'bek qilish kerak. Uning uchun qachon bo'ladi? Sog'lom bo'lsa, bilimli bo'lsa Timur bilan Ulug'bek bo'ladi. Bo'lmasa bo'lmaydi. Va buning uchun daromad kerak. Daromad uchun biz sharoit yaratishimiz kerak. Samimiy kayfiyatda o'tgan uchrashuvda prezident mahallalarda uyma-uy yurgan hokim yordamchilari va mahalla raislaridan umidi katta ekanligini, xalq dardi va muammolarini o'rganish hamda yechim topishda faolroq bo'lish lozimligini ta'kidladi. Biz hamma narsa qildik, lekin xalq bilan shug'ullanmadik. Mana endi men ko'nglim salgina tinchku, baribir siz bo'lgan mahallangizda mana shu 4000 aholida baribir qandaydir davlatni ovozi eshitilib turibdi-da. Siz meni vakilim bo'lib yoshlar bilan kirib, ayollar bilan kirib, davlatni qandaydir qaramog'i va befarq emasligini sezdirib turibsiz. Albatta. Davlatning ovozini eng chekka qishloqlardagi aholi ham eshitishi, his etishi va o'zgarishlarni faqat televizorda emas, balki o'z hayotida ko'rishi kerak. Prezidentning asosiy maqsadi shu aslida. Bunga erishish uchun joylardagi amaldorlar shinamgina bezatilgan kabinetdan tashqaridagi hayotga nazar tashlashi, yomg'irli kunlarda loy kechib maktabga borayotgan o'quvchilar orzusi, biron ish topib oilasiga daromad olib kirish uchun ish izlayotgan odamlar og'irini yengil qilishdan erinmasligi kerak. Kim davlat prezidenti atrofida bo'lsa, xalq xizmatkori.
yoqadi mi yo'qmi, xalqning xizmatini yaxshi qilsa umri u lavozimda ko'p bo'ladi, ordenlarni. Xizmatini qilmadimi u siyosatga xiyonat qilgan bo'ladi. Shavkat Mirziyoyev Qo'shtepa tumanida qurilayotgan to'qimachilik korxonasida ham bo'ldi. Har yili maktablarni bitirayotgan yoshlar mehnat bozoriga kirib kelmoqda. Ularni ish bilan ta'minlash uchun korxonalar zarur. Shavkat Mirziyoyev Global Textile Infinity mas'uliyat cheklangan jamiyat tomonidan Qo'shtepa tumanida tashkil etilayotgan to'qimachilik fabrikasini ham tezroq ishga tushirish zarurligini ta'kidladi. Ushbu korxona yiliga 18 million metr yuqori sifatli mato hamda 2000 tonna tayyor mahsulot ishlab chiqarish quvvatiga ega bo'ladi. Armonlarim bor ediki, shunday korxonalar bo'ladi hali bu paxta bizni boshimizga balo emas, oqligi bo'ladi. Haqiqatda oq paxta bo'lib oq niyatlarimizni amalga oshiradi deb yurardim. Mana niyatimizga yetdik. Prezident to'qimachilik bo'yicha dunyo bozorida O'zbekiston o'rnini mustahkamlash uchun uzoqni ko'zlab ish tutish muhimligiga urg'u berdi. Raqobatga munosib 5 yil oldin rejalarimizni qilmasak, tan narximizda o'zimizda 30% resurs rezerv bo'lmasa, biz bozor topolmaymiz. Topolmaymiz. Bozor beshavqat. Prezident korteji Marg'ilon shahridagi Navroz mahallasida tashkil qilingan yoshlar sanoat va tadbirkorlik zonasi tomon burildi. Shavkat Mirziyoyev bu manzilda ham amaldorlar orasida iymanib turgan Navroz mahallasi raisi hayajonini sezdi va undan o'zgarishlar haqidagi fikrini so'radi. Nargizaxon, nima o'zgardi? Mayli, spokoyno o'zingizga kelib oling. Men ham O'zbekiston fuqarosiman. Nima o'zgardi va bu o'zgarishlar nima natija berdi? Hozir batta aholimizni, aholimizdan tashqari, tashqaridan kelayotgan qo'shni tumanlardan ham kelib, hozir ish faoliyati yuritishyapti. Xalq minnatdor. Bunaqa sanoat zonalarimiz, ishlab chiqarish, tadbirkorlikka keng yo'l ochish uchun yer joylarimiz haqiqatda muammo bo'lib kelayotgani. Joy yo'g'ida. Joy yo'g'ida. Podvallarda ishlagan hurmat bo'lsin. Dozmanasidan ko'ra podvallarda kichkina katalar joylarda 3 kishi, 4 kishi, 5 kishi kosib bo'lgan. Hozir endi mana hammasi joylarni olib, endi bunaqa tadbirkor ko'rdi. 7 gektar maydonda ushbu sanoat zonasi tashkil etildi. Bu yerda to'qimachilik, charm poyabzal, mebelsozlik, oziq-ovqat sanoati bo'yicha 28 ta loyiha joylashtirilgan. Bugungi kunda ularning 19 tasi ishlab chiqarish faoliyatini boshlagan. Ular orasida 31 yoshli tadbirkor korxonasi ham bor. 5 yil oldin korxonamizda mahalliylashtirish 30% edi. 30%ga ham bormasdi. Hozir 90%dan oshgan. Bu poliuretan mahsuloti padoj sohasida ishlatiladi. Mana padojni chiqarish uchun poliuretan mahsuloti kerak. Buni hozir chetdan keladi. Buni ham yaqin kelajakda o'zimizda qurishni rejalashtiryapmiz zavodini. Bugungi uchrashuvda prezidentimizga chiqayotgan mahsulotimizni 100% mahalliylashtirish va'dasini berdim. Biz albatta buni amalga oshiramiz. Bu quruq gapga qolib ketmaydimi bu va'dalar? Yo'q. Xudo xolasa biz rejamiz bor. Ushbu birinchi bosqich boshlangan. Chet el hamkorlar bilan kelishuvni amalga oshirganmiz. Mana shu yerlarimiz to'g'risini aytadigan bo'lsak, tashlandi yerlar bo'lgan, samarasiz yerlar bo'lgan va toshli joylar bo'lgan va bu yerda mana shunday sanoat zonalar tashkil etilishi har bir demak yoshlarimizni, aholimizni bandligini ta'minlash, ularda sarmoyasini oshirishga sabab bo'lmoqsa. Prezident bu yerda faoliyat yuritayotgan tikuvchi xotin-qizlar bilan muloqotda bo'ldi. Ota qiziga qanaqa mehr ko'rsatsa, qanaqa imkoniyatlar berishga qudrati yetsa, siz butun o'zbek ayol-qizlariga shu mehrni, shu imkoniyatni bera oldingiz. Biz juda ham xursandmiz. Bu yurakdan gapmi? O'zimni qizimga qanday mehrim bo'lsa, mana shu O'zbekiston ayollariga, O'zbekiston qizlariga, xotin-qizlariga, nuroniy onalarimga, onani mehriga mana juda yuksak hurmatim, ehtiromim, izzatim borki, faqat mana shu bilan yashayman. Prezidentimiz misol ayollarga juda ham katta e'tibor beryapti. Misol ayollarga beradigan kreditini foizsiz qilib berishini, magistraturada o'qiyotgan o'quvchilarning kontraktiga yordam berishlarini aytib o'tdilar. Bundan juda ham minnatdorman. Mana shu imkoniyatlardan foydalanib, Xudo xolasa kredit olib, o'z o'quv markazimni ochaman. Bir joyda hech qachon to'xtab qolmaymiz. Doim o'sish, rivojlanish biz bilan. Bu bilan hamma ishli, hamma baxtli deyishdan yiroqmiz. Bugun tashqarida ish izlayotganlar, arang ro'zg'or tebratayotganlar ham kam emas. Afsuski, ulardan aksariyatining na kasbi, na hunari bor. Shu bois prezident yoshlarga maktabni tamomlagunga qadar kasb va hunar o'rgatish muhimligini ta'kidlamoqda. Oldin raqam bor edi, ish yo'q. Endi raqam bor, lekin u raqam prezidentni stolida turibdi. Marg'ilonda nechta ishsizlar bor? Mana hozir Marg'ilon shahrida 10 ming, 12 ming nafar ishsiz bor. To'g'rimi? Shuni mana hozir hokimga aytdim. Butun tizimning bilan nima mendan senga yordam kerak? Mana prezident keldi. Marg'ilon xalqi eshitadi. Yil yakuni bo'yicha nima deyman?
Eğer dedi bana 10 milyar kredi verseniz dedi, ben yıl yakınım geçe. Başka hamma masala geçirgen dedi. Yıl yakını geçe, Marğulan Şahır'da işsizler kem buladı. Lekin bari bu tügatip olmaydı. Maktabda tügatip egenler var aslında. Kırtaya tügatadık o maktabda. Yani bunlarla iş veriş gerek. Biz maktabda tamamlayalımız ki, maktab ballarımızda bitteden bu ziyan kasp örgatsın. Kasp. Ya tildi örgatsın, ya kasp örgatsın. Davlat rahbari va uning oldida yurgan har bitta amaldor xalq xizmatkori. Shavkat Mirziyoyev Boboshbek mahallasida aytgan bu gapini viloyat faollari bilan muloqotda yana ta'kidladi. Juma kuni Farg'onada davlat boshlig'i qo'lidagi tayyor ma'ruzani o'qib o'tirmadi. Kutilmaganda har bitta sohaning mas'ul mutasaddisini chaqirib, xalqning oldida so'zlatdi. Xalqning mushkulini oson qilish uchun nima ish qilinganligining hisobini tingladi. Respublikaning hamma rahbarlari bugun Farg'onada. 4ta sektorda qo'lda ekan-ku shu masala. Bizga yarashmaydi bu ajrimlar. Uzoq qishloqda nima o'zgaradi bu qarordan keyin? Qarsakcha olib bo'ldi 20 yil. Xalqni sevish kerak. Menga 4ta odam boy bo'lish kerak emas, xalq boy bo'lish kerak. Sizlarga agar kimdir gapirish mumkin emasdi, u meni siyosatimga xiyonat qilgan odam. Farg'onaning fidokor, tadbirkor, mirishkor, yo'qdan bor qiladigan tanti xalqi buguniga, ertangi kuniga ishonyaptimi? Eng quyi bo'g'indan turib islohotlarga guvoh bo'lyaptimi? Farg'onaga prezident kelganini odamlar sezyaptimi? Davlat rahbari yig'ilishning eng boshidanoq mana shu savollarni ko'ndalang qo'ydi. Yig'ilishda ma'ruza o'qilmadi. Mutasaddilar Farg'ona xalqi va davlat rahbari oldida hisobot berdi. Viloyat faollarining fikrlari eshitildi. Prezident eng avvalo vazirliklar hamda idoralarning rahbarlarini yuborib, ommaviy sayyor qabullar tashkil etilganiga, murojaatlarning aksariyatini quyi bo'g'indan turib hal qilinmaganligini tanqid qildi. Quyi idoralardagi mas'uliyatsizlik, bilimsizlik va odamlarni ovora qilishga chek qo'yish kerakligini aytdi. Takror aytaman, prezident berga bekor kelgan yo'q, butun davlat hukumat rahbarlari bilan hamma sherdi. Shu 2,5 mingta, 2200 ta qabuldan 45% joyida hal bo'ldi. Bu 45% o'sha rayonda kechirasizlar, noinsof rahbarlarini ko'zi yumuqligidan, vatanparvar emasligidan dalolat. 45% masala o'zlaringda qo'llaringda ekan. Qolgan 55% da ham 25%ini viloyatda yetsa bo'ladi. To'g'ri 30% respublikada. Men shuning uchun hamma komanda bilan kelibdim. 30% bizga beringlar, qolganini o'zlaring hal qilinglar, xudo xayrlaringizni bersin. Farg'onada 1062 ta mahalla bor. Bosh vazir o'rinbosarlari, tuman va shahar hokimlari viloyatga qancha investitsiya kirishi, qishloq xo'jaligidagi imkoniyatlardan to'liq foydalanish, ishlab chiqarishning qanchasi eksportga yo'naltirilishi, ishsizlik va kambag'allikning oldini olish, odamlarning yashash sharoitini, infratuzilmani yaxshilash bo'yicha qilinayotgan ishlar to'g'risida hisobot berdi. Mana menga kecha viloyat hokimi hisobot berdi. 65 mingta chetelda farg'onaliklar qoldi dedi. 100 mingi qaytib kelgan. Bu muvaffaqiyat mı yok? Mazarımız ham, bazarımız ham şu, mayli yerde 500 dolar almasak bir de 250 dolar bilen hizmet kılıp anamızdı, atamızdı, dalda yürsek bu baht emez mi? Ne maksak bulardı? Bulardı ilacı bağırıkça qaytarib sekin sekin o'zini vatanimizga olib kelsak, meni ko'nglim o'shanda tinch bo'ladi. Shuningdek, bu yil viloyatda ahvoli eng og'ir bo'lgan infratuzilma va ijtimoiy soha obyektlari uchun qo'shimcha 200 milliard so'm ajratiladi. 154 kilometr suv tarmog'i, 508 kilometr elektr, 531 kilometr ichki yo'l, 135 ta maktab, bog'cha, shifoxona ta'mirlanadi. Xotin-qizlar va yoshlar masalalari ham doimgidek e'tibor markazida. Xatlovda aniqlangan 15 ming ishsiz va ijtimoiy himoyaga muhtoj yoshning muammosi qanday hal qilinadi? Yoshlar jinoyatchiligining oldini olish bo'yicha nimalar qilinadi? Shuningdek, xotin-qizlar bandligi va ijtimoiy himoyasi bo'yicha ham hisobot berildi. Navbatdagi uchrashuvimizda olgan katta marralarimizni sarhisob qilish, yaxshi kunlarda yaxshi yangiliklar, yaxshi natijalar bilan uchrashish hammamizga nasib qilsin deya so'zini yakunladi prezident. Prezident faollar yig'ilishidan chiqib Farg'ona shahrida yangi ochilgan kasb hunarga o'qitish markaziga bordi. Janubiy Koreya xalqaro hamkorlik agentligi Quika bilan sheriklikda tashkil etilgan majmua jahon bozorida talab yuqori bo'lgan kasblar: elektronika, axborot texnologiyalari, avtomobil sozlik, tikuvchilik, sartaroshlik, kosmetologiya kabi yo'nalishlarda sifatli kadrlarni tayyorlaydi. Davlat rahbariga markazning barcha kerakli asbob-uskunalar bilan to'liq jihozlanganligi ma'qul bo'ldi. Har bir elektrotexnikaga ixtisoslashgan korxonalarning menejerlari, texnik xodimlarini shunday markazlarda o'qitish zarurligini aytdi. Ayni paytda 240 nafar kishi bu markazda hunar o'rganyapti. Prezidentning avtomobil sozlik bo'yicha muhandis usta
Janob Kim bilan suhbati samimiy kechdi. Koreyada bunda sizi faqat televizorlarda ko'rar edim. O'zingiz bilan ko'rishganimdan juda ham xursandman. Kim Hamdan. Meni ismim Kim Hamdan. Koreyalik mutaxassis yuqori malakali va jahon bozorida talabgir kadrlar tayyorlash uchun deyarli hamma sharoitlar yaratilgan haqida so'zladi. Minnatdorlik bildirdi. Kelajakda agar imkoniyat bo'lsa men butun bir oilam bilan ko'chib kelib O'zbekistonda yashamoq. Men hamma sharoit yaratib beraman. Modan uchun bir video hashingorni ta'hidirigiz. Biz hozir barcha Koreyadagi imkoniyatlarimizni O'zbekiston yoshlariga va ayollariga shu IT yo'nalishi bo'yicha berishga barcha narsa bel bog'laganmiz. Katta rahmat qilaman. Sizlarga ham ishlaringizda muvaffaqiyat. O'zlaringa yoqayaptimi o'qish? Yoqayapti. Yana mana yoshdan qat'i nazar, yoshimiz qancha bo'lsa nazar, agar biz kasbni egallab, o'zimizni takror-takror deyman, hurmat qilishga majbur qilamiz, faqat kasbimiz bilan, bilimimiz bilan, amalimiz bilan. Bu tashkil qilganimizdan sizlar to'g'ri foydalanib, natijaga erishsangiz, maslahatim bundan bo'lmasa. Sog' bo'ling. Shavkat Mirziyoyev sartaroshlik kosmetologiya sohasida bilim olayotgan ayollar bilan ham tanishishga, suhbatlashishga vaqtini ayamadi. Qo'lida kasbi bo'lmagan, bir muddat mehnat muhojir bo'lib ishlagan ayol davlat rahbariga hunarli bo'layotgandan mamnunman dedi. Men aslida oilaning sharoitimdan kelib chiqib, o'qolmaganman, o'zimni orzu qilgan kasbga erisha olmaganman. Moskvaga ishlagani borganman. Kasbim hunarim to'g'riligi uchun hozir kursaman birinchi o'rinda. Ayollarımız bizde cüde kurt nasıl kadir. Lakin bitti nasıl biz şu kadirliydi. İlim vermeyemiz, talim vermeyemiz, kasb vermeyemiz. İstalik uchun surat. Farg'onalik ayollar davlat rahbardan bunga ruxsat so'rashdi. Rasmga tushib olaylik, istalik oladi. Farg'onaning uddaburon tadbirkor ayollari prezidentga o'z hunari ortidan qanday yutuqlarga erishayotgani, ish o'rinlarini yaratayotgani haqida so'zlashdi. Davlat rahbari ularga xomashyo, moddiy ko'mak, bozorini topib berish va bu hunarlarga ayollarning katta qatlamini jalb qilish bo'yicha rahbarlarga topshiriq berdi. Ishlayman degan qizlar, ayollar uyda kutib o'tiribdi sizlarni. Sizlar davlatlaringni kutib o'tiribdi. Qilaylik shuni. Kulolchilik bo'yicha keyin eng minna mana shu chinnilar bo'yicha kaliyimni qanday olib keladi bular? Xarajatini 50% kamaytirib beraylik. Kaliyimni 30% ga ayollar bo'lsa arzon qilib beraylik. Ayollar uchun. Chiqim odam jo'at bilan harakat qildi. Sizga ulgurmadik ko'rsatish qilmadim. Bitta mahalla o'zi 35 yillik ayol opalar bor. Yoshda bor. Vaqt ziq bo'lsa-da davlat rahbari har bir ayolga yaxshi tilak va rahmatini aytdi. Shuningdek Shavkat Mirziyoyev Farg'ona shahridagi Yangi O'zbekiston massivining qurilish maydonida bo'ldi. Massiv maydoni 300 gektar, shuning o'zida 80 ta, jami 298 ta ko'p qavatli uy quriladi. 2 ta maktab, 3 ta bog'cha, tibbiyot muassasasi, savdo shoxobchalari, masjid va sport maskani, shuningdek kichik sanoat zonasi, barchasi kompleks tarzda qad rostlashi rejalashtirilgan. Va bu hammasi emas. 70 gektar maydonda Yangi O'zbekiston bog'i va sun'iy ko'l ham tashkil etiladi. Bunday massivlar Farg'ona tumanining Yangi Asr, Yozyovon tumanining Yuqori Soyboyi mahallalarida ham barpo etiladi. 9429 kvartirali 244 ta ko'p qavatli uy Farg'ona viloyatida shu yilning o'zida foydalanishga topshiriladi. Davlat rahbari loyihalar bilan tanishib, kommunikatsiya tarmoqlarini tortish, uylarga zamonaviy xizmat ko'rsatishni tashkil etish bo'yicha mutasaddilarga ko'rsatmalar berdi. Shuning bilan prezident Shavkat Mirziyoyevning Farg'onaga 2 kunlik tashrifi nihoyasiga yetdi va birinchi raqamli bort poytaxtga qaytdi. Shavkat Mirziyoyevning Farg'ona viloyati faollari bilan muloqoti mavzusiga hali ko'rsatuv yakunida yana qaytmoqchiman. Hozir esa yana boshqa bitta mavzu. Bu ham xalqning to'qchiligini ta'minlaydigan masalaga bog'liq mavzu, hatto hayot mamot masalasi. Xalqimizni yer boqadi. Yer esa suv bilan yashaydi. Achchiq haqiqat shuki, mintaqamizdagi suv zapaslari yildan yilga kamayib ketyapti. Bu zaminimizning cho'llanishiga va tuz bosishiga sabab bo'lyapti. Iqlim o'zgarishi dunyoni katta issiqxonaga aylantirib qo'yayotgani O'zbekistonga ham ta'sir qilyapti. Asosiy daryolarga suv yetkazib beruvchi tog'lardagi muzliklar kamayib ketyapti. So'nggi 10 yilda mamlakatimizda suv hajmi
12% kamaygan. Daryolarimiz transchegaraviy ahamiyatga ega ekanligini yodga olsak, suv xavfsizligi bizga non xavfsizligi, hayot xavfsizligi, kelajak xavfsizligi degani. Suvning har tomchisi oltinga teng degani. Suv tanqisligi bobidagi beg'amlik fojiaga olib keladi degani. Fojia bo'lmasligi uchun eng maqbul ish suvni tejash. Suvni tejashning eng maqbul usuli esa xalqni boqayotgan yerni tomchilatib sug'orish. Hayot mamot bo'lgan suv masalasidagi muammolar birgina bizning sizning yashash manzilingizda emas albatta. Bu butun dunyo xalqlar, mamlakatlar aro o'ylantiradigan chegara va manzil bilmas, makon va zamon tanlamasi global mavzudir. Birlashgan Millatlar Tashkiloti hisobotiga ko'ra sayyoramizdagi 2 milliard aholi toza ichimlik suvidan bevosita foydalanish imkoniga ega emas. Yana ular bergan ma'lumotlarga ko'ra jahonda 2050 yilgacha suvga bo'lgan global talab 55% ga o'sadi. Ustiga ustak hozir dunyo daryolarining yarmi jiddiy ifloslangan. Bu umidsiz statistika hozircha raqam, ammo avlodlar boshiga kelishi haqiqatga aylanishi mumkinmi? Jannatga qiyos yurtda yashayotib, oldingizda sharqirab, mamiltirab, oqib o'tayotgan suvga qarab bo'lmagan gap deyishingiz mumkindir. Ammo chelakda suv tashib, qumg'onda choy qaynatayotgan yurtdoshlarimiz ham yo'q emas. Ular ko'z oldimizda. Markaziy Osiyo suv xavfsizligi, energiya, oziq-ovqat va atrof-muhit bilan uzviy bog'liq bo'lgan dunyodagi kam sonli mintaqalardan biridir. Daryolarning ulkan tarmog'i butun mintaqani kesib o'tuvchi ikkita asosiy suv havzalari, Amudaryo va daryoga quyiladi. Demak, masala jiddiy. O'zbekistonda ham iqlim o'zgarishi mintaqadagi asosiy daryolarga suv yetkazib beruvchi tog'dagi muzliklar erishiga olib kelmoqda. So'nggi 50-60 yilda muzliklarning maydonlari taxminan 30% ga qisqargan. Olimlar bu holatga tabiiy hodisalargina emas, insonning ana shu tabiat ne'matiga noto'g'ri munosabati deya baholamoqda. Amudaryo va Sirdaryo havzalarida suv resursining ko'p yillik o'rtacha miqdori 114 milliard kub metrni tashkil qilib, shundan uning atigi 10% qismi ichki daryo va soylarda yig'iladi. Ya'ni bu hammaga tushunarli bo'lish uchun tagiga qizil chiziqni chizib aytadigan bo'lsak, suv resurslari respublikamizda cheklangan deganidir. Oxirgi 10 yilda respublika bo'yicha suv hajmi ham 12% ga kamaygan. Yildan yilga suv resurslari taqchilligi ortib boryapti. Respublikamizda iste'mol qilinadigan suvning 91% qishloq xo'jaligi ekinlarini sug'orish uchun yetkazib beriladi. Demakki, qishloq xo'jaligi ekinlarimizni sug'orishda ilg'or zamonaviy suv tejovchi texnologiyalarga o'tishimizni zamonning o'zi, davrni o'zi talab qilyapti. Biz lavhamizni tayyorlash asnosida paxta, g'alla, sabzavot va polis ekin maydonlarini kuzatar ekamiz, suv xuddiki otasidan qolgan merosdek, kanalu zovurlarni ekin boshiga burib qo'yib, isrof qilayotgan fermerlar dalasini ham ko'rdik. Afsuski, egalari bilan savol-javob qilishning imkoni bo'lmadi. Nahotki irrigatsiya islohotlari bu yergacha yetib kelmadimikin? Yoki fermerning tizimga o'tishga mablag'i yetmayaptimikin? Yoki shunchaki eskicha dunyoqarashda ishlab, o'zgarishga xohish istagi yo'qmi? Suvni asrashda yagona yechim qishloq xo'jaligi ekinlarini tomchilatib va yomg'irlatib sug'orish tizimi ekan. Bu amaliyot 2018 yildan buyon boshlangan bo'lsa, davlat rahbari tomonidan o'nlab qaror va hujjatlar qabul qilingan bo'lsa, imtiyozlar, subsidiyalar berilayotgan bo'lsa-yu, nega shu paytga qadar fermer xo'jaliklari hammaga foydali bo'lgan suvni tejash tizimiga shoshila qolmayapti ekan? Hozir-ku ko'za to'la suv bor. Suv keltirgan qolib hosil beryapti-ku deya ko'zani sindirayotgan aziz bo'lmayaptimi? Ushbu ilg'or texnologiyasini har bir o'sha aholi vakiliga, fermerga, qishloq xo'jaligi mahsulot yetishtiruvchilarga yetkazishimiz kerak afzalligini. To'g'ri tan olish kerak, ushbu suv tejovchi ilg'or texnologiyadan bexabar fermerlarimiz ham bor, uchraydi. Buni afzalligidan misol xabari bo'lmagan fermerlar bor. Buning uchun biz suv xo'jaligi vazirligi tizimidan ularga yanada amaliy yordam ko'rsatish uchun 6000 kishilik 300ta servis guruhlari ham tashkil etdik. Ushbu hamma joyda o'quv treninglari, seminarlar amalga oshirishimiz kerak, juda ko'paytirishimiz kerak. Endi ko'zingiz quvonishi yo'q ko'rgan fermerga ham oddiy odamga ham motivatsiya berish uchun suvni tejovchi tizimdan iqbol topayotgan fermerlarimizni misol qilsak. Bu hududimiz Bo'stonliq tumanida, G'azalkent massivi. Bu yerda 184 gektar yer maydonda yomg'irlatib sug'orish texnologiyasini joriy qilganmiz. 184 gektar yer maydonda to'liq 100% yomg'irlar sug'orish texnologiyasini joriy qilganmiz. Avvallari bu yerda ariqdagi suv 60 gektar yer maydonini sug'orishga yetardi. Bu texnologiyani joriy qilgandagi hozirgi mavjud suv resurslaridan oqilona foydalangan holda 100% yerni sug'orish, 100% yerda dehqonchilik qilish imkoniyatini yaratdi. Va bu tizim orqali biz nafaqat
suv berish, balki mineral o'g'itlarni ham shu tizim orqali berib, mineral o'g'itlar sarfini keskin qisqartirdik. Oldin agrotexnik tadbirlarga ko'p yoqilg'i sarf qilardik, texnika band bo'lardi. Hozirgi buni bu narsani iqtisod qilib, agrotexnik tadbirlar ham qisqarish hisobiga qator imkoniyatlarga ega bo'lamiz hozir. Demak, foydasi bo'lsa bo'ldiki, ammo zarari bo'lmadi. Albatta, oldinga o'xshab ketmon ko'tarib yurgani yo'q. Yangi texnologiyani o'rgangan holda bu ilg'or texnologiya sug'orish texnologiyasi o'rganib, shuni mehnat qilib, mehnatini samarasini ko'rib, hamma mamnun. 20 tonna kartoshka oladigan joyimizdan 40 tonna, 45 tonna kartoshka olganmiz. Sarf xarajati 1 gektar yer maydoniga 30-35 million so'm sarf xarajati. Endi bu butun infrastrukturani qurish, hamma sarf xarajatini hisobga olganda shunaqa miqdor kelib chiqadi. Lekin bu bizani o'sha aytganimdek hosildorlikni oshishiga, mineral o'g'itdan sarflagan hisobga 1 yil, 1 yarim yilda bu narsa o'zini oqlaydi. An'anaviy sug'orish va o'g'itlashda dala maydonining qayerigadir ko'p, qayerigadir kam miqdorda suv va oziqa boradi. Tomchilatib, yomg'irlatib sug'orish orqali fermer bittada 3ta quyonni uradi. Suv, o'g'it va energiyani tejab, yuqori hosil olish imkoniga ega bo'ladi. Tadbirkor Oybekning ham aytishicha, endi zamonaviy fermer ariq ochay deb ketmon ko'tarib yurishiga ehtiyoj qolmagan. Uning ham suv tejamkorlikdan olgan ijobiy fikrlari yuqori. Shu bilan birga o'zi kabi fermerlarga ham taklif va tavsiya qilmoqda. Buni afzalliklari bizga hozirda hosilimiz o'sish imkoniyati ko'paydi. 30% dan 50%gacha suv tejayapmiz. Ham biz ishchi kuchidan yoqilg'i moylash mexanizmlaridan yutishga muvaffaqiyatga erishdik. Oldinlari endi 10 km, 15 km suvchilar bilan borib, suvga talashib, suv tortishib, boshqa qilib sug'orilardi. Unda sug'orsak, maksimal 10 gektar sug'organ bo'lsak, bu tejamkor texnologiyada maksimal sug'organimiz 50-60 gektar bo'lgan. Fermerlik xo'jaliklariga ham tavsiya qilamiz ko'proq. Texnologiyamiz qo'yish, o'rnatish jarayonlari unaqa qimmat emas. O'zbekistonda ishlab chiqarilganini o'rnatsak, biz yildan yilga hosil olish mobaynida ketgan xarajatni bosqichma-bosqich hosil orqali oqlaymiz. Fermerlarga bu tejamkor texnologiya o'tish hozircha yangilik. Uni biz ota-bobolarimizdan qolgan palflab, egatlab sug'orish usuli qulay deb o'ylaydi. Lekin bu tejamkor texnologiya o'sha egatlab sug'organ namlikni bera olmaydi degan tushuncha bor fermerlarimizda hozir. Bu noto'g'ri. Bu tejamkor texnologiyamiz o'simlikka kerakli namlikni yetkazib beradi. Undan ortig'i kerak emas. Chunki egatlab sug'organimizda yerosti suvlari, suzoq suvlari ko'tarilib ketishi, zaxlashi, sho'rlanish natijasi kelib chiqyapti bizda ko'p joylarda. Shuni hisobiga tejamkor texnologiyasi afzalliklari juda ko'p. Xullas, fermerlar bu yangi tizimdan qo'rqmasa ham bo'ladi. Cho'ntakdan ketgani yana cho'ntakka ko'p hissa bo'lib qaytadi. O'zi umuman bugungi kunda qancha ekin maydonlar tomchilatib va yomg'irlatib sug'orish tizimiga o'tgan? Raqamlar bilan to'xtaladigan bo'lsak, umumiy sug'oriladigan maydonimiz 4 million 300 ming gektar bo'ladigan bo'lsa, hozirgi kunga qadar 650 ming gektar maydonda suv tejovchi texnologiyalar joriy qilindi. Agar aniq raqamlar. Aniq raqamlar, agar shundan umumiy sug'oriladigan maydonimizning 17% qamrab olindi. Bizda suv xo'jaligini rivojlantirishni 2030 yillarga belgilangan konsepsiyamiz bor. Ushbu konsepsiyamiz bo'yicha umumiy sug'oriladigan maydonni 50% qismini biz tomchilatib va yomg'irlatib sug'orish texnologiyasiga o'tkazishimiz kerak. Demak, Rustam Qarshiyev bergan ma'lumotlarga ko'ra 2030 yilga qadar sug'oriladigan barcha yerlarning 50%ini tejamkor texnologiyalarda sug'orish tizimiga o'tkazilishi to'g'risida davlat rahbari tomonidan aniq vazifa qo'yilgan. Bu topshiriq ijrosini ta'minlash maqsadida ma'lum ishlar qilingan. Ya'ni boya aytib o'tilganidek, mavjud sug'oriladigan 4 million 300 ming gektar maydonning 650 ming gektari tomchilatib va yomg'irlatib sug'orish tizimiga o'tkazilgan. Bu jarayonni tezlatish, ya'ni tejamkor tizimga ko'proq maydonlarni o'tkazish yo'lida qanday muammo bor? Suv tejovchi ilg'or texnologiyalarga o'tishimiz uchun mablag'ga borib taqaladi, mablag' talab etiladi. Bu sohani rivojlanishi uchun o'zimizning milliy mahsulotimizga bo'lgan talab ortadi, ya'ni respublikamizning mahalliy korxonalarini ko'paytirish evaziga tomchilatib va yomg'irlatib sug'orish texnologiyasini rivojlantirishimiz mumkin. Asosan polietilen xomashyosidan tayyorlanadigan qismlari bor. Eng zarur bo'ladigan qismlardan hisoblanadi. Bular ya'ni tomizgichli lentalar, tarqatuvchi va magistral quvurlar respublikamizda hozir shunaqa tipdagi korxonalar 45 taga yetgan. Ko'paytirishimiz kerak. Umumiy ishlab chiqarish quvvatimiz 200 ming gektarni tashkil etadi respublikada. Suv tejovchi texnologiyalarga tezda o'tishimiz uchun bizga mana bunaqa tipdagi korxonalar kerak bo'ladi. Juda ko'paytirishimiz kerak.
Bizdagi tahlili yaxshi va yomon ma'lumotlarga qaraganda talabgor fermerlar bilan quruvchi pudrat korxonalari o'rtasida tuzilgan shartnomalarga asosan 61 u 2000 gektar maydonda, shundan 42 u 8000 gektar paxta va 8 u 7000 gektar bog' va tog'zor maydonlarida tomchilatib sug'orish hamda 9 u 7000 gektar g'alla va boshqa ekin maydonlarida yomg'irlatib sug'orish texnologiyasi bo'yicha qurilish montaj ishlari olib borilmoqda ekan. Biroq fermer xo'jaliklari va klaster korxonalarining ham o'ziga yarasha arzidodi bor. 2700-3000 gektar maydonda suv tejovchi texnologiyalarni, jumladan 217-4000 gektar paxta maydonlarida tomchilatib sug'orish texnologiyasini joriy qilish bo'yicha loyihalar haligacha moliyalashtirilmasdan qolmoqda. Demak, ayrim holatlarda hamma gap mablag'ga borib taqalyapti degan xulosamiz ham yo'q emas. Kelajakda suvni litrlab sotib olmaslik uchun bugun uni asrashga pul tikish hammasidan ham muhim. Menimcha, buni hamma biladi, gap ijroda qolyapti. Soha mutasaddilari loyihalarni moliyalashtirish masalasiga barmoq osib qaramay, jiddiy yondashishlaridan umidvormiz. Menimcha, O'zbekistonning gullab yashnashini tezlatish mavzusidagi kalit so'zlar ham shunday. Qaysi ishda va lavozimda bo'lmaylik, yuklatilgan vazifaga panja orasidan qaramaslik, xalqning mushkulini oson qilishdagi hamma masalaga jiddiy yondashish. Juma kuni Farg'ona viloyati faollari bilan bo'lgan muloqotda mamlakat yetakchisi aytgan mana bu gaplar hammaga, hammamizga yo'llangan yana bitta muhim murojaat bo'ldi menimcha. Albatta, marramiz baland. Biz tariximizda 30 yilda bunaqa marra olganimiz yo'q. Farg'onada ham olganimiz yo'q, respublikamizda ham olganimiz yo'q. Bunaqa marra bo'lmagan. Shuning uchun nimani aytmoqchiman? Endi hamma narsa o'zlaringa bog'liq. Tanamizga sindirish kerakki, yakka yagona o'zimiz qila olamiz O'zbekistonda ertagi kun. Boshqa hech kimga kelib qilib bera olmaydi. Xurujlar, xavflar yonimizda yuribdi. Hamma qarab turibdi. Qani O'zbekiston qaysi yo'lda olar ekan? O'zbekiston bitta yo'lda oladi. Faqat va faqat ko'p millatli xalqimizni O'zbekistonni yo'lini oladi. Faqat va faqat O'zbekistonimizni manfaatini o'ylash. Boshqa yo'l yo'q bizda. Bizga birov o'rgata olmaydi ham, nimagasan biz mustaqil O'zbekistonmiz. Xo'sh, shunday ekan. Sizlar o'zlaringizga savol beringlar, shu lavozimda ishlashga men munosibmi, yo'qmi degan savolni beringlar. Agar munosib bo'lsalaring, bu sado haqdan sizlarga javob kelsin. Sado kelsin. Sizlarni ko'rganda ular rozi bo'lsin. Bilasizlarmi, bizning xalqimiz shunday bag'ri kengki, bir qilgan ishlaringni 10 qilib ko'rsatadi. Bundaqa olijanob xalq kamdan-kam o'zi dunyoda. Shuning uchun mana shu ko'p millatli xalqimizga munosib bo'lish nasib qilsin. Iloyim mana shu yurtimizga ko'z tegmasin. Tinchlikda yashash nasib qilsin hammamiz. Salgina og'irchilik bo'layapti, lekin hamma harakatlarimiz kelajakda shu yengil qilish uchun harakat qilyapmiz. Baland olgan marralarni bajarib, natijamiz ham mustahkam bo'ladi. Odamlarning dunyo qarashi o'zgaradi, men bunga ishonaman. Ana shu kunlarda uchrashish hammamizga sog'lik, omonlikda nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Agar mana shu aytilgan gaplar O'zbekistondagi hammaning hayot mazmuniga aylansa, O'zbekiston katta maqsadga yetishi, 3-chi oltin asr ostonasidan hatlab o'tishi tezlashadi, menimcha. Tugayotgan hafta hayotini kuzatib, ana shunday xulosalarga keldim. Hafta kitobiga nuqta qo'yishdan avval an'anaga muvofiq bugun tavallud topgan kunini, ya'ni hayot degan bebaho ne'matga ega bo'lgan kunini nishonlayotgan vatandoshlarimizni chin dildan qutlayman. Oltin boshingiz omon bo'lsin. Bugun tug'ilgan chaqaloq oltin asrning tilla odami bo'lib yetishsin. Va albatta hammaga tinchlik tilayman. Assalomu alaykum.